Yangi yil munosabati bilan biza Toshkent Sifat taksi tomonidan bugun shofyorlarimizga shuncha sovg'ani beramiz. Ketdikmi? Ketdik. Rahmat, baraka topsin. Baraka topsin. Sizlarga rivoj, akalar. Rahmat, rahmat. Mana, aka. Yangi yillaringiz bilan. Assalomu alaykum, yangi yillaringiz bilan. Bo'linglar. Yandex chiqish niyatingiz bormi? Litsenziya ham qilib beramiz. Aka, qilib beramiz sizga taksi aka. Toshkent Sifat taksi, aka. Sizlarga ular sog' bo'ling. Sovg'alarimiz hali ko'p. Yangi yillar bilan rahmat. Biza sovg'alarimizni targ'ibimiz. Assalomu alaykum. Aka, biza Toshkent Sifat taksi tomonidan sizlarga, xudo xohlasa, sovg'alarimiz bor. Qorbobon sovg'asi, akalar, sizga. Instagraminglar bizaga подписка tashlab qo'yinglar, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bo'ldi, aka. Instagramda. Toshkent Sifat taksi, mana, aka, logoyimiz bor, mana shu qidirib tursiz. Biza oxirgi sovg'amizni o'z egalariga topshirmoqdamiz. Biza sizlarga yangi yilga sovg'a bermoqchimiz. Xola, sizga bu. Yana bitta xola bor. Yangi yillar bilan, xola. Bo'ldi, rahmat. Akalar, ko'rdinglar, biza oxirgi sovg'amizni topshirdik. Bizani taksiga ulanib olishni esinglardan chiqardinglar.